آدم اوزنه تپتری که اتسنه هم اولدگی چه قزده ما؟ اتنه من سنده، منه خیده ما اغلم بولم دیمه، منه آدم یک ایشلب اویزگه دور سو پل کتر گلشتن قایل قلال میسیز کو؟ فقط خاطن ازدن علم ازده آلاسیز ایم نگه اولمه خاطن، تیچ خویستم آزی یک ما؟ Olup gitmedi mi? Sizin dünyaya gelişinizde sebepçi bulgen insanlığı kunu bitip bor yaptı. Ben sizden kafayımaz. Ben sizden nafratlanamam. Kılmışlarım bir kesafatıdan tamam bulgen adam ben. Geçir olmasam ne makalay? Hukumsuz şu akı olgu sokan. Nurshod aka, biror marta dadangiz haqida gapirib bermagansiz. Qanaqa odam bo'lganlar, tasvirlab bering. Menimcha siz dadangizga o'xshasiz kerak-a? Buncha ko'p savol berasiz-a? Ular olamdan o'tganlarida men yosh bola bo'lganman. Deyarli eslolmayman. Bilmagan ekanman. Avtobusim, mayli, yaxshi yetib oling. Mayli. Xayr, yaxshi bo'ldi. Ertagacha. Xo'p, xayr. Ertagacha. Ey xudo. Toy jonim ey. Biror yordam kerakmi? Maziz yo'qmi? Biror joyingiz og'riyaptimi? Qo'limdan kelsa yordam berardim. Padariga ey jonimni sug'urib olyapti. Qayerdan yopishdi ya? Ukam, xizmat bo'lmasa biror balitsiyaga obora qol. Maylimi? Hey! Hey bratishka. Qayoqqa? Şu ahvalda beni taşlap getesem mi? Dokta! O zine ettin ki yordam veremem de. Dokta sen içi. Atır. Geldiniz mi? Ay insafsız. Uyda ağır ayak hatunum. Yaş balam yolumge kuz tikip oturdu demeysiz ha? Bir kama içip endi kocada yuvala bir açıyız kalırdı. Açır havası yine. Oğlaken işimle kılaman. Hocayı neymezsen. Kaçan karısı ağzını uç edip ağzımge uğrasız. Ah oğlumuzge bir karayın. İşten boşadım de bari oğumuzu içip tüket yapsız ki. Ha boşatsa işten boşatıptı. Canınızı almaptı ki. Ya bitti siz mi işsiz kagen? Yine boşladayım. Çakak iğne yum. Artım olsun ki malum sen düşünmüysen. Morundan kora suvap ki. İçim yanıp git yaptı. Düşün yapsam mı? Yön etken olsa ay bu zizdi. Kemurak iç gerek. İştenen bir karıya haydama gel sizin. Ay başım. Kundu kunara kayıtta yuradigen hodum. Kim ge gerek? Hammasi ge o ziz ayıp dersiz. Bunda adam gökşap yürseyiz. Buramışı gizi piştiydi mi? Ha? Nukul oşa başlığınızı yamanlaganız yamanlagan. Ne oldu kızı yapmazsın ki? Binayı dekine hayda uçup olsayız. Sen yetmeyi durdun. Ha? Ana? Koşnımız gani şereke. Tüpü tüzük işle yürüp duyuyor bu taksa parkta. Hiç kim hayda etken yok. Siz o. Nafsı hakelek atıp her gün ana o cinni san hoşnalarız bilen kıtta kıtta ertip yuradige. Ana öyle herkese tılığını tiydi yapmazsın ki. Bu masam. Ne ma bu masam? Urasız mı? Urayım. Urib o'ldira qoling. Birato'la qutulib qo'ya qolay shu g'urbatxonadan. Jonimga tegib ketdi hammasi bildingizmi? Charchadim. Sizni qurib ketgur aroqqa sasib yurishlaringizdan. Sizni mana shunaqa balchiqqa botib ketayotganingizni ko'rganman. Ey, xotin o'chir deyapman senga. Eshitsam seni pulingga ichayapmanmi, ha? Sotsam o'zimni, topganimni sotdim. Ishing bo'lmasin, xo'pmi? Vijdonsiz.
Xotiningizni o'ylash yo'q-a? Bolangizni o'ylamaysiz. Ha? Nurshod bechora ertalabdan kechgacha dadam qachon keladilar deb eshikka qarab o'tiradi. Dadaning xayoli ordana qolgan o'sha aroqda. Yam nega olama xotin? Tech qo'yasa bo'zi yo'qmi? Ko'zimdan yo'qol. Bo'lmasam chakakingni sindiraman. Sindiring. Uring. Uring, o'ldiring. Kuchingiz mendan boshqa kimga yetardi, a? Boshqa erkaklarda ishlab uyingizga 4 so'm pul ko'tarib kelishni qoyil qila olmaysiz-ku? Faqat xotiningizdan alamingizni olasiz, a? Siz o'sha erkakman degan. O'l qildiyapman senga. Sayrama yovozing o'chkur. O'chirmayman. O'chir deyapman, chakagingni. Yer yutsin hammangni. Qurilib ketlaring. Jonlarni o'ldirib o'ldiraring. Ana! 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 Vaq, qo'rqu! Ana, turing! Ana! Onajon ko'zingizni oching! Dada, ana! Ko'zlarni ochmayaptilar! Tushunadigan odamimiz bormikan? Dada, dada, onam ko'zlarini ochmayaptilar. Olib ketmaydimi? Men ketasan. Assalomu alaykum ona. Shu yerda ekansiz. Va alaykum assalom bolam. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingmi? Yaxshi. Uyda zerikib ketdim. Senga xabar bermay chiqaverdim bolam. Uyga borsam yo'qsiz. Hayron bo'ldim. Telefoningizni ham qoldirib ketibsiz. Hey, shu telefonni ko'tarib yurishga hech ko'nikmadim-da. Sen erta kelishingni bilganimda chiqib ketmasdim bolam. Nima bo'ldi bolam? Yo. Bezovtasan? Ha? Yaxshiman, yaxshi. Aldama. Onani yuragi sezadi bolam. Ishingda nimadir bo'ldimi? Joyida. Singlim rahmatli Lola esimga tushib ketdi. Bugun o'qishi birinchi kuni. Agar hayot bo'lganida bu yil maktabni tugatib, institutga kirgan bo'larmidi? Ona. Labbay bolam. Dadamga ayting. Boshqa aroq ichmasinlar. Lolachan tug'ilsa qo'rqib ketadi. Xo'p. Aytaman bolam. Biror ishga joylashsalar, ichishni ham tashlaydilar. Lola. O'zimni Lolachan. Shumtakay, qiz bolaligini qayerda bila qolding? Balki o'zingga o'xshagan bir to'polonchi uka bo'lar. Ona? Labbay bolam. Qattiq xohlagan narsang bo'ladi deb aytgandingiz-ku. Men seni bo'lishini juda ham xohlayman. Jonim bolam. Lolachan. Allohni yozgani bo'lar ekan. Peshonamizga sig'magan ekan. Ketdikmi? Ha. Yura qol bolam. O'ylama bolam, hammasi yaxshi bo'ladi. Oh, yura qol. Thank you.
shoshmasdan. Sekinroq. Kiring, bola. Nima bo'lyapti, bolam? Yashirma. Gapirsang-chi. Gapir. Nimadan bezovtasan? Keguncha ham olazarak bo'lding. Hozir ham ko'zingni eshitdan uzolmayapsan. Tinchlikmi? Hech gap yo'q, ona. Ko'chada masalas shovqin qilgandek bo'ldi. Shunga haligi xonamda bo'laman, ona. Ishlarim bor. Assalomu alaykum, Nurshod aka. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Ha, rahmat. Buni dadamni shaxsan o'zlari ustozingga deb berib yubordilar. Baraka bob. Diloba, qanaqa ustoz? O'zim hali endi shogird bo'lsam. Keyin Nurshod aka emas, Nurshod Zohidov eshitib murojaat qiling degan mana. Esingizdan chiqib qolyapti. Tushunarli. Xullas, hozircha bu kabobni sovutib turishimizga to'g'ri keladi. Vaqtimiz yo'q. Tunda olib kelingan bemorlar bor. Ikkitasi ayniqsa og'ir ahvolda. Yo'q. Tashxis qo'yib, tezroq muolajalarni boshlash kerak. Ha. Nurshod Zohidovich. Aytmoqchi. Xolam yaxshimilar? Zerikib qolsangiz, meni chaqiring degandim. Indamadilarmi? Yo'q, zerikmayaptilar. Unda yaxshi. Eshityapsizmi? Kecha sob kelishibdi. Ashaddiysi. Boyagi jigar tirozini oxirgi bosqichi deb taxmin qilgan bemorimizga o'xshab. Voy jonim, kim bor? Qon bosimini o'lchadingizmi? Qon bosimlari tushib ketgan. Zohid aka, shu paytgacha qayerda edingiz? Jigarni tamom qilsiz-u? Doktor. Bir nima qiling. Nurshod Zohidovich, muolajalarni belgilab berasizmi? Yo, transplantatsiyadan boshqa chora yo'qmi? Bilmadim. Nurshod Zohidovich, bu bemorni... Ay, jonim. Nurshod aka, qayoqqa? Yo, Nurshod aka? Ha. Bemorni tahlil natijalarini oxirigacha ko'rmadingiz. Nima muolaja qilishni ham aytmadingiz. Boshqa doktor qaraydi. Nega? Bu savolingizni javobsiz qoldiraman. Akmal Hasanovichga xabar beramiz, kelib ko'rib ketadi. G'alati emasmi, Nurshod aka? Yo, u odamni tanishingizmi? Yo'q. Aniqmi? Meni so'roq qilyapsizmi? Nima bo'ldi o'zi bu odamga? Thank you.
o'zingizni qanday his qilyapsiz? Yomon. Tezroq bir nima qilishsin. Sog'ayib ketasiz, xudo xohlasa. Ko'p siqilavermang. Yurakka zarar. Tuzalishingiz ham qiyinlashadi. Qizim, sizdan bir narsa so'rasam maylimi? Bemalol. Eshikni. Hozir. Qizim. Ha? Ana u Nurshod Zohidovich dedingiz-ku? Mabodo ularni onasini tanimaysizmi? Ismi Farida emasmi? Doktorimizni taniysizmi? Faridani o'g'limi shu? Ha, oylari Farida xola. Men ularni uylariga ham borib turaman. Farida. Siz kimlari bo'lasiz, amaki? Bilmasam. Bir paytlar otasi edim. A? Otalar yoshliklarida o'tib ketganlar-ku. Shunaqa qizim. O'lganman. O'lgan. Nurshod aka. Shoshmang. Nima gapingiz bor? Haligi anavi Zohid aka. Tilingizga shu Zohid yopishib qolganmi? Klinikada shuncha bemor yotibdi-ku. Nuqul Zohid, Zohid deysiz. Qachon unaqa dedim? Demagan bo'lsangiz, bundan keyin ham gapirmang. O'sha odamning ismini eshitishni ham istamayman. Sababini esa so'ramang. Tushundingizmi? Odam o'zini tippa-tirik otasini ham oldiga chiqazadimi? Zohid aka, axir otangiz-ku. Niloba, nega tushunmaysiz? Men otam o'lgan deganman sizga. Boshqa bu mavzuda og'iz ham ochmang. Tushunarlimi? Keyin ota haqida menga umuman gapirmang. Meni otam yo'q, bo'lmagan ham. Men osmondan tushib qolganman. Ona? Ha? Namuncha? Bir ikki kundan beri g'alatsan, ha? Yo, Dilobar qizim bilan xafalashib qoldilaring. Ye. O'zim gaplashib qo'yaymi? Ona, Dilobarni o'zingizga qachondan beri qiz qilib oldingiz? Bo'lmagan bo'lsa, endi bo'ladi. Guldekkina qiz-ku. Ha? Hali erta, onajon. Sen bola yomon pismiq bo'lib ketyapsan-a? Onangni do'st deb bilmayapsan o'zingga. Dardingni ham aytmaysan. Shunaqada. Yo'q. Bola yil sayin onasidan uzoqlashib ketaverar ekanda. Begonalashib. Yo'q, unaqa emas, onajon. Hammasi joyida. Joyida mish qilib? Joyida. Tezroq hal qildi unda. Ehtiyot bo'ling. Nurshod. O'g'lim.
یخشی به بالم بالم دیمه من آتم یک اون دای دیمه اون اکا دیمه اغلب شاشمه شاشمه التماس بلمن بلمن من یومان کورسلر کلگنشلرم دار ایبم دار پشایبان من اغلب کلمشلرم دو کسافت دار تمام بولگن آدم من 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 ترک برده که ایلانم بولگم من اونم سیزه دیب ناگران باب قاگلن سینلم بو دنیانو کرمی اولیب کتگن حیاتمز ده پیدا بولیب یعنی نمک ماسوز اوزه من دل خفه بولش که حقیم بار اغلب لیکن من منم اتاین کمگم من شان اغلب من سیزه خفه ایم از من من سیزه نفرت لنم اغلب Oldinglarga borishga ko'p harakat qildim. Juda ko'p urindim, bora olmadim. Qaysi yuz bilan? Durshod, qancha azob bo'lsa, o'g'lim Xudo menga ko'rsatdi. Sen ham. Meni qiynama, iltimos o'g'lim. Meni tushun, meni eshit. Sizga faqat bitta gap. Atrofimda o'ralashmang. Onam sizni ko'rishlari Haliyam tirik yurganingizni ko'rishlarini qo'g'lamayman. Yo'q. Bunday deba. O'tilaman senda. Meni qaytaman o'g'lim. Faridani ko'rmasam bo'lmaydi. Gaplarim bor o'g'lim. Balki o'shaning uchun. O'g'lim demang meni. Qo'yayotgandirman. To'xta. O'g'lim. Bugundan boshqa doktor qidiring. To'xta. Yaqinimga ham yo'lamang. Assalomu alaykum ona. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizmi? Ke bolam. Yaxshi. Nima ovqat qilyapsiz? Duppidekkina osh qilyapman bolam. Zo'r-ku. O'zing yaxshi keldingmi? Yaxshi. O'zim olib kelgandim. Siz yaxshi ko'radigan. Rizamat. Oling ona. Ahvoli yaxshimi? Nega indamaysan? Ahvoli qanaqa? Siz qayerdan? Nima ahamiyati bor? Nega ahamiyati bo'lmas ekan? Otayim-ku. Ona, u odam bizga hech kim emas. Hayotimizdan o'chirib tashlaganmiz-ku uni. Sizni yarim jon qilib, endi yana paydo bo'libdi. Undan ko'ra o'lgani. Jim. Nima kasal ekan? Jigar sirrozi. Og'irmi? Uzoqqa bormasa kerak. Transplantatsiya qilinsagina balki xullas bo'ldi. U yoq bilan ishim yo'q. Boshqa doktor qaraydi. Shunaqa degin. Onajon, iltimos, shu odam haqida boshqa gaplashmaylik. Umuman. U bizni o'ylamadi. Nega biz o'ylashimiz kerak? Ertaga yo'q. O'zim uni boshqa shifoxonaga tashlab kelaman. Ko'zdan nari. Tinchgina o'la qolsin. Nurshod. Sen unaqa bo'lamassan. Men sizga aralashmang deganmidim? Bu qanaqa surbetli, ha? O'zingizni kim deb o'ylayapsiz? Onam bilan gaplashishga kim ruxsat berdi? Men yomon ish qilganim yo'q-ku. Ular qattiq iltimos qildilar. Keyin o'zingiz ham qiynalib ketyapsiz. Ko'ryapman-ku. Shungacha chidolmadim.
Nima bo'lganda ham otangiz-ku. Meni otam o'lgan. U menga hech kim emas. Ona? Dilobar qizimdan alamingni olma bolam. Nega? Bu yerga kelib nima qilardingiz? Kel, sen oldinga keldim bolam. O'tir bolam. Jahlingdan tush. Men tashqarida bo'laman. Bolam. Bilaman. Ich-ichingdan sen ham qiynalyapsan. Men ham qiynalyapman bolam. Ona iltimos. Oldiga kirmang. Ko'ngliz buzilgani qoladi. U odam bunga arzimaydi. Singlimni qotil u. Qaniydi o'sha dahshatli kechani xotiramdan butunlay o'chirib tashlasam. Bolam. Hamma gaping to'g'ri. Lekin meni ham tushungin. Yo'q. Kirib ko'rmasam, gaplashmasam bo'lmaydi. Yo'q, men bunga qarshiman ona. Hoziroq uni bu yerdan quvib yuboraman. Bolam. Nurshod aka. Meni dadam chaqaloqligimda o'tib ketganlar. O'pkalarini qattiq shamollatgan ekanlar. Onamning aytishlaricha go'dakligimdan menga dada olib keling deb bezor qilgan ekanman. O'zim ham eslayman. Dadam bo'lishlarini juda ham xohlardim. Shunaqa ham xohlardimki, hech kim yo'g'ida dadam bilan xayolan gaplashib chiqardim. 7 yoshga kirganimda onam meni dadam bo'lsin deb turmush qurganlar. Bu dadam menga kechamu g'aylik qilmadilar. Ularni juda ham yaxshi ko'raman. Yo'qotishni xayolimga ham keltira olmayman. Dadangiz juda ham pushayman. Vijdoni qiynalyapti. Sizlarsiz qanaqa og'ir ahvolga tushganini, keyingi turmushida xor bo'lganini, ko'chada qolib ketganini yig'lab gapirib berdilar. Har gapida Faridam, Nurshod o'g'lim deydilar. Dadangiz qattiq pushayman. O'rnimda siz bo'lganingizda yaqiniga yo'l emasdingiz. Balkim shundaydir. Dadangiz, o'sha yomon voqea bo'lgan kecha mast edim. Qushim o'zim demasdi dedilar. Nurshod aka, ichgan odam nima qilayotganini o'zi bilmaydi. Tushunasiz-ku o'zingiz. Siz ham bir kenglik qiling. Hamma narsani o'sha aroqqa yo'ysangiz-chi. Onangizni ham yig'latdingiz. Dadangizni oldiga kirmasdan uyga qaytib ketdilar. Sizni xafa bo'lmasin dedilar. Nurshod aka. Ular o'ladilar. Sizning dunyoga kelishingizga sababchi bo'lgan insonning kuni bitib boryapti.
Kechirsangiz ham, kechirmasangiz ham. Kim bor? Hey, kim bor? Hey, bu qachon tugarkan, ha? Biror kimsa bormi? Voy. Voy jonim, ey. Ey, xudoyim. Ey, menga qarang. Qizim. Doktoringizni chaqiring, qizim. Yomonman. O'lib qolaman. Foydasi yo'q, amaka. Og'riq qoldiradigan dorilar ham ta'sir qilmayapti sizga. Ochig'ini aytaman. Transplantatsiyaga pulingiz bo'lsa, donor topib, jigar ko'chirtirilsa, o'zgarish bo'lishi mumkin. Aks holda azob kechidashdan boshqa choringiz yo'q. Qachon o'lar ekan mana? Qizim, doktordan so'rab ko'ring. Haligi tezroq jonimni oladigan biror nima qilsa bo'larmikin, ha? Tavba deng. Hammasi Xudodan. Jon oladigan ham, shifosini beradigan ham o'zi. Qizim. Mabodo. Farida. Farida kelmadimi? Gaplashdingizmi o'zi? Ahvoli og'ir dedingizmi? Qizim, iltimos sizdan. Yana bir aytib ko'ring. Xo'pmi? Aytib ko'ring. Xayrlashmoqchi deng. Aytmagan gapim qolmadi, amaki. Oranglarga tushib, yomon ko'rinyapman. Xudo ko'ngillarga solib qolsa kelishar. Bo'lmasa, peshoningizdan. Aybim nima? Kechira olmasam nima qilay? Nima qilay? U ko'pisi shu ahvolga solgan. Men shunaqa bo'lsin debmanmi? Otasiz yashay debmanmi? Otamni axir hatto eslashga ham qo'rqqan bo'lsam. Ayb mendami? Sog'inishga ham yuragim dov bermagan bo'lsa, ayb mendami? Dada deyishga hatto xatim sig'magan bo'lsa, kimda ayb? Kimda? Nega? Nega? Ona? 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 Onam yo'q. Siz gaplashmaganmidingiz? Bo'ya kunduzi shifoxonada ko'rgandim. Ona kechiring. Noda o'g'lingizni kechiring.
qayerdasiz ha? Nimaga xafa qilib qo'ydim ha? Kechiring. Alo? Nurshod aka? Eshitaman. Ishxonaga qo'ng'iroq qilgandim. Qorovulni aytish bo'yicha shifoxona hovlisida kuni bilan bir ayol o'tirganmish. Balki insult xavfimi? Shunga o'xshayapti. Bosh tanog'iga jiddiy shikast yetgan. Qon bosimi necha? 75/55. Pulsi 60. Hoziroq jarrohlik xonasini tayyorlang. Xo'p bo'ladi. Bolaning yurak urishi eshitilmayapti. Kesilmaga ulgurarmikanmiz? Birinchi vazifamiz ona nasrab qolish. Ginekologiya bo'limiga xabar berdingizmi? Ha, bosh akusher kelyapti. Yaxshimisiz? Qo'rqib ketdim. Nega uyga bormadingiz? Nimaga qo'rqasam bolam? Shu yerdaman. Tashlab keta olmadim. Agar sen roziman desang, ko'rib chiqardim. Ona, qiynamang meni. Men o'g'lingizman-ku. Mendan rozilik so'rab nima qilasiz? Nahotki o'sha odamni ko'rgingiz kelsa. Yaxshilab o'ylab ko'ring. Men 15 yil o'yladim. O'ylashga vaqtim ko'p bo'ldi, bolam. O'sha kecha bo'lgan voqealarni ham eslamagan kunim yo'q. Boshida otang o'sha kuni hayotimizni ag'dar-to'ntar qildi deb o'yladim. Keyin o'ylab, o'ylab hammasiga otangni aybdor qilishim xato ekanligini tushundim. O'zimda ham ayb bor. Meni ham tilim chaqqon edi. Bitta gapdan qolay demasdim. Bilmadim. Balki mast odamga ortiqcha gap qilmasdan olib kirib uxlatganimda yoki o'zim ko'ziga ko'rinmaganimda balki shu musibatlar bo'lmasmidi? Toba. Taqdirimdan norozi emasman, bolam. Peshonamga shu dard ham yozilgan ekan. Singlinga ham Xudoyim umr bermagan ekan. Lekin bunga faqat otang emas. Ikkalamiz ham sababchimiz, bolam. Meni kechir. Xatolarim uchun kechir. Tirik yetim bo'lib otasiz o'sganing uchun kechir, bolam. Unaqa demang. Sizda hech qanaqa ayb yo'q. Ona, bo'ldi. O'zingizni qiynamang. Yuring, uyga ketamiz. Tushun. Keta olmayman. Ko'rib ketmasam bo'lmaydi. Roziman demaguningcha shu yerda kutaman, bola. Ona. Sen uyga boraver. Damin ol. Men baribir xotirjam uxlolmayman. Nimaga telefoningizni ko'tarmaysiz? Mavridi bo'lmadi. Siz kirmadingizmi?
Jim turmang. Gapiravering. Farida. Hamma. Hamma azoblaringga men aybdorman. Kechir. Bilaman. Kechirishga loyiq emasman. Meni rosa qarg'agan bo'lsang kerak-a. Qarg'ishing urdi. Yomon urdi. Men sizni qarg'aganim yo'q. Balki jahl ustida og'zimdan nimadir gaplar chiqqandir. Farida. Ertami? Indinmi? O'laman. Agar meni kechirsang, kechira olsanglar, xotirjam ko'z yumardim. Shuncha paytdan beri qayerda edingiz? Men ko'p adashdim. Sarson bo'ldim, oila qurdim. Haydaldim. Yana haydaldim. Oxirgi 4 yildan beri mana ko'chada yurib darbadar bo'ldim. Nega uyga kelmadingiz? Qaysi yuz bilan boray? Betim chidamadi. Farida. Yolvoraman. Xohlasang, oyog'ingga tiz cho'kaman. Biroq siz kechirdim degin. Biroz xotirjam bo'lay. O'g'limizga ham tushuntir, Farida. Jon, Farida. Siz nima qilyapsiz? Xotirjam olay, Farida. Turing, unaqa qilmang, Zohdaka. Bilaman, kechira olmaysan. Lekin o'tinib so'rayman. Meni kechir. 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 Kechir, Farida. Kelganing uchun rahmat. Seni anchadan beri kutdim. Sen o'zgarmabsan. Hech ham o'zgarmabsan. O'sha Faridasan. Go'zalsan, Farida. Qo'ysiz-chi. Chin dildan aytyapman. Qarib ketdim-ku. Senga rahmat. Yo'qlab kelganingga rahmat. Esingdami? O'g'limiz. Birinchi marta ko'rishim. Nimani? Onamni bunaqa ochilib, necha yildan beri o'zlari kulsalar ham, ko'zlari mayus bo'lardi. O'zgarib qolganlarini qarang. Bir lahza deya, qanaat qilib. Eh, siz erkaklar. Ayol qalbini qayerdan ham tushunardinglar. Yaxshi bo'ldi. Dadamning tahlil natijalari qayerda? Akmal Hasanovichda. O'zingiz ularga topshiring degandingiz-ku. Qaytaring. Tinchlikmi? O'zim shug'ullanaman. Lekin transplantatsiyaga donor topilmasa, hammasi befoyda. Bilasiz-ku. Donor topamiz.
Mana shunaqa gaplar. Azlarim. Xato hammadan o'tadi. Kichikroq ko'ngilxiralik tez orada esdan chiqishi ham mumkin. Lekin shunday xatolar borki, ularning dog'i bir umrga qoladi. Xuddi xotinini nogiron qirib qo'ygan qahramonimiz voqeasi kabi. Shunaqa og'ir holatlarda birovni kechira olish oson emas. Buning uchun katta yurak kerak. Lekin yana bir gap. Zulmni ayol kishiga qo'l ko'tarishni aslo oqlamagan holda aytmoqchiman. Shuni unutmang, singillarim, qizlarim. Agar xotinning Faridani ta'biri bilan aytganda tili chaqqon bo'lsa, erning ham qo'li chiqib qoladi. Oilada ko'p janjal qurib ketgur suyaksiz tildan kelib chiqadi. Erkaklarga ham alohida aytadigan gapim bor. Hayotda nima bo'lganda ham aroqdan alamni olmang. Bu muammoning yechimi emas. Aksincha boshqa baro orttirasiz. Iloji bo'lsa umuman tashlang aroqxo'rlikni. Ha. Nurshodga o'xshagan onasiga mehribon o'g'illar ko'paysin. Siz ham o'zingizni asrang. Yana zangori ekran orqali uchrashguncha xayr. Omon bo'ling.